Bismillahirrahmanirrahim. Allah taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatu salomlar bo'lsin. Sizlar bilan haftalik tafsirdan davom etib kelayotgan darsimizda Shu'ara surasini tafsirini boshlaymiz. Fatiya fir'auna faqula inna rasul robbil alamin. Ikkalaringiz fir'avnning oldiga boringlar dedi. Musa alayhissalom turtog'ida bu paytda Alloh taolo bilan so'zlashgan payti payg'ambarlikni oldi. Harun alayhissalom esa Misrda. Ikkalaringiz Fir'avnning oldiga boringlar. Aytinglarki, inna rasul robbil alamin. Biz butun olamlarni Robbisi tomonidan senga bo'lgan elchimiz. Butun olamlarni Robbisi Parvardigori bizni senga yubordi, senga yo'naltirdi bizni. Deb kim tomonidan siz elchi bo'lib kelayotganingizni unga oshkor qiling dedi. An arsil ma'ana bani Isroil. Musa alayhissalom Fir'avnning oldiga borishlikdagi asosiy bo'lgan maqsad nima edi? Birinchidan oddiy odamni oldiga borib da'vat qilingani kabi unga ham Alloh taoloni eslatishlik, o'zini payg'ambar ekanligini aytishlik bilan birgalikda Alloh taoloni azobidan, uqubatidan qo'rqitish. Shu bilan birgalikda oxiratni eslatish. U iloh emas, bir inson ekanligini unga aytib, Alloh taoloni risolatini unga yetkazib qo'yishlik bo'lgan. Musa alayhissalomda lekin asosiy bo'lgan maqsadi, asosiy bo'lgan vazifasi Fir'avn uni askarlari emas, balki Banu Isroil edi. Fir'avnni qo'li ostida qullikda yashab turgan, xorlanib-xorlanib yashayotgan Banu Isroil. Banu Isroil bu payg'ambarlarni zurriyoti edi. Yaqub alayhissalom hamda u kishini o'zidan keyingi bo'lgan farzandlari, nabiralari shulardan tarqagan odamlar edi. Eslasanglar, Yusuf surasini aytganda aytib o'tdik. Yusuf alayhissalom Misrda qoladi, Yaqub alayhissalom esa qolgan farzandlari yo'q. Kelinlari bilan birgalikda Misrga ular quroqchilik bo'lgan paytida ko'chib kelishadi. Ana o'shandan keyin Alloh taolo ularga barakot berib, ular juda ham ko'payib ketadi. Ana ular mu'min odamlardi, musulmon bo'lgan odamlardi, lekin Fir'avnning hukmronligi ostida qullikda yashardi. Alloh taolo tomonidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga buyruq bo'ldiki, siz borib Fir'avn bilan gaplashing, Alloh taoloni unga eslating hamda Banu Isroilni siz bilan birgalikda o'zini yurtiga qo'yib yuborishligini undan talab qiling dedi. Shundan bu kishi borib aytdiki, asosiy bo'lgan maqsadi, asosiy bo'lgan ishi Banu Isroilga Musa alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgan. Fir'avn uni qavmiga emas. Musa alayhissalom Banu Isroilga yuborilgan payg'ambar edi. Lekin Fir'avn oldiga borishligida asosiy bo'lgan maqsad Fir'avnga bir qator Alloh taoloni eslatib turib, Banu Isroilni keyin Baytul Maqdis tomoniga olib ketish edi. Fir'avn bu oddiy odam emas. Katta podshoh. Uni qo'l ostida katta askari bor. Undan tashqari bu o'zini eng katta xudoman deb da'vo qiladi. Ya'ni butun insoniyat hammasiga emas, o'sha qavmga, qavmni eng katta xudosiman deb da'vo qiladi. Askarlari bor, kuch-quvvati bor. Shunday Musa alayhissalom borib aytgandeklar bo'pti deb bervermaydi-ku endi. Bo'lib ham asosan uni qo'lda qul bo'lib ishlayotgan odamlarni olib ketadigan bo'lsa Fir'avn uni askarlarini holati nima kechadi? Shundan Fir'avn Musa alayhissalomga o'tmishda istatib gapirdi. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين أي بلدت يعني موسى عليه السلام aytib o'tganimizdek 10 yil Madyanda borib Misrdan ketgandan keyin endi qaytib keldi. Fir'avn oldiga borganida Fir'avn bir o'tmishni eslab o'tdi. Aytdiki, biz seni yoshlik paytingda, chaqaloqlik paytingdan o'zimiz tarbiya qilmaganmidik dedi. Balabista fina min umrika senin, bizi ichimizda qancha yillab yashading-ku sen. Bunaqa gap so'zlar yo'q edi-ku, qattan olding bunaqa gap so'zlar dedi. Biz senga shuncha bolaligingdan o'zimiz tarbiya qilgan bo'lsak, seni katta qilgan bo'lsak, bizga kelib aytayotgan gaplaringni qaragin deb Fir'avn o'zini go'yoki qilgan ishlarini minnat qilib Musa alayhissalomga aytib o'tyapti. Va fa'alta fa'latika allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Va yana sen o'zing qilgan ishingni ham istaysanmi? Qibti bo'lgan, bo'lib ham Fir'avnga yaqinroq bo'lgan odamlardan birisini o'ldirib qo'yadi Musa alayhissalom. O'sha qilgan ishingni istaysanmi sen? Va anta min al-kafirin, sen o'shanda nonko'rlik qilgansan, bilasanmi? Deb Fir'avn Musa alayhissalomga mana shunday o'zini yuqoridan kelib gapiryapti. Musa alayhissalom esa uni da'vat qilgandi. U mavzuni boshqa tomonga burib, o'zini qilgan minnatini odamlarning oldida bayon qilyaptiki, bu nonko'r bir odam deb odamlarga bir qator tanishtirib aytib qo'ymoqchi, bu bilan esa Musa alayhissalom aytayotgan gaplarni hammasini havoga uchirib yubormoqchi. Shunda Musa alayhissalom to'g'ri, qala fa'altuha idan va ana min ad-dollin. To'g'ri, men o'sha ishni qilganman dedi.
Lekin o paytlarda men özüm cahil edim, bunu bilmez edim. O paytlarda hakikaten Musa aleyhisselam o'sha qavmini tarafkashligini qilib turib, yani birovga yordam berish maqsadida. U qibtiyni o'rgan paytda o'lib qoldi. To'g'ri o'sha paytda men u ishni qilganman, e'tirof etaman. Lekin u paytlarda men asli haqiqatni bilmasdim. Birov meni yordamga chaqirganida, men unga yordam bergandim, to'satdan o'shanga tegib ketib o'lib qoldi degan mazmunda aytib o'tadilar. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li robbi hukman waja'alani minal mursalin. Ana undan keyin qo'rqqanligimdan u joyni tashlab qochib ketdim deydi. Madyan tarafiga qochib ketadi. Ya'ni uni o'ldirgandan keyin Musa alayhisalom ertasiga oshkor bo'lib qoladi. Oshkor qilgan ham o'sha Banu Isroillik odam bo'ladi. Musa alayhisalomda yana kelib turib yordam so'raydi, yordam bermagan paytda sirni oshkor qilib qo'yadi. Kecha mashinada narsa bo'ldi-yu deb turib, Musa alayhisalom o'ldirib qo'yganligini aytadi shunda. Bu gap tarqab qoladi. Firavun esa askarlari bilan Musa alayhisalomni izdan tushadi. Musa alayhisalomga esa birisi kelib aytadi bu xabarni. Shu bilan Musa alayhisalom Madyan tarafiga ketib qoladi. O'shandek qushlardan qochib ketgandim deydi. Fa wahaba li robbi hukman waja'alani minal mursalin. Robbim menga hikmatni berdi, hukmni berdi, hikmatni berdi, payg'ambarlikni berdi, waja'alani minal mursalin, payg'ambarlardan qildi meni keyin. Alloh taolo menga ana undan keyin bu ne'matlar bilan meni siyladi. Oldin bu narsalar bo'lmagandi. Shuning uchun bu haqida gap bo'lmagan deb Musa alayhisalom Fir'avnning gapiga javoban aytib o'tadi. Va tilka ni'matun tamunnaha alayya an abadta bani Isroil. Keyin Musa alayhisalom Fir'avnni bir tafakkur qilishga, aytayotgan gapini o'ylab gapirishlikka undadi. Aytdiki, to'g'ri, bu ne'matlarni sen menga nisbatan qilgansan. Bolaligimdan katta qilding. Saroyda katta bo'ldi bu kishi. O'sha paytda ularning orasida yashadi. Hatto bir odamni o'ldirgandan keyin ham mana kelib turibdi, o'ldirib yubormadi. Firavn o'ldirib yubormadi. To'g'ri, bu ne'matlarni menga berding sen. Lekin uni muqobilda Banu Isroilni qul qilib tashlading-ku. Shuncha qilgan zulmingni oldida menga bergan ozginagina ne'matingni, muruvvatingni aytib o'tyapsanmi dedi. Qaragin dedi. Banu Isroilni qul qilgan bo'lsang, men ham o'sha Banu Isroildan bittasiman. Bu narsalar haqida gapirmaysanmi? Meni o'zimgagina ozgina qilgan muruvvatingni gapirasan deb Musa alayhisalom Fir'avnni katta qilgan jinoyatiyu ozgina qilgan muruvvatini aytib o'tyapti. Demak, odamlarda mana shunday bo'ladi ko'pincha. Ozginagina qilingan muruvvat haqida aytib o'tadi, lekin boshqa tomonda uni katta qo'porib yuboradigan darajada zulmlari, yomonliklari bo'lgan bo'ladi. Bu haqida odamlarning o'rtasida o'zini go'yoki bu odamlarga yaxshilik qilgandek, bular esa nonko'rlik qilayotgandek odamlarga tanishtiradi. Uni ortida esa o'zini katta-katta zulmlari bo'ladi. U haqida bir og'iz so'z ochilmaydi. Ana undan keyin Fir'avn bu yerda gapni mavzusini boshqa tomonga buradi. Hamda Musa alayhisalom kelgan vazifani kamsitib, minsimasdan gap boshlaydi. Aytadiki, qola fir'avn va ma robbul alamin. Fir'avn aytdiki, robbul alamin, butun olamlarni robbisini elchisiman deyapsan. O'zi robbul alamin degani nima so'zi u narsa deydi. Ya'ni uni darajasida kamsitib, kim ham emas, nima u deyapti. Ya'ni o'zini bilmaslikka olib, hamda u narsani kamsitib, past qilib, go'yoki bu katta bir ish bilan, vazifa bilan kelmaganda, shunchaki bir noma'lum bo'lgan tomondan kelgandek odamlarga tasvirlab beryapti. Chunki Fir'avn bu yerda gaplashgan paytda Musa alayhisalom bilan birga atrofida o'shuncha odamlar bo'lgandi, ayollari bo'lgandi. Fir'avn ham gapni qo'ldan boy bermayapti bu yerda. Mavqifni yutkizgisi kelmayapti. Vaziyatdan mag'lub bo'lib chiqib ketishni istamayapti. O'shandan gapni mavzusini burib turib aytdiki, ya'ni zulmlarga kelgan paytda zulmlar haqida to'xtatdi-da gapni boshqa tomonga. Xo'p, nima uchun kelding sen? Nima maqsadda keldim deya to'ding? Butun olamdan Robbisini elchisiman dedingmi? Nima u o'zi? Deb shunaqa haqoratomiz suratda aytib o'tadi. Musa alayhisalom esa o'zini risolatini mukammal bo'lgan suratda unga batafsil qilib aytib beradi. Aytadiki, u zot dedi. Robbus samawati wal ardi va ma baynahuma in kuntum muqinin. Yeru osmonlarni, uning ichidagi bo'lgan barcha narsani Robbisi. Sen aytayotgandek qanaqa u Rob deganing emas, balki yer osmonlar va uning ichidagi bo'lgan barcha narsani Robbisi, hammasini boshqarib turuvchi bo'lgan zot. In kuntum muqinin, agar sizlar aniq bir ishonadigan bo'lsalaringiz, mana shuncha narsani egasi u zot.
yer osmonlarni egasi, ichida bo'lgan hamma mahluqotlarni ham egasi. Bu buyuk zot haqida sen shunday deysanmi? Degan mazmunda Musa alayhissalom aytib o'tadi. Endi Fir'aun nima qiladi? Musa alayhissalom olib kelayotgan hujjatlar kuchlik. Fir'aunni o'tirgizib qo'yadigan darajada hujjatlarni keltirib o'tyapti. Sen kimsan u zot kim? O'shani Musa alayhissalom odamlarning o'rtasida bayon qilib bermoqchi bo'lyapti. Negaki Fir'aun o'zi ham men eng katta ilohman deb, xudoman deb da'vo qilganda. U zot yer osmonlarni egasi. Sen nima egasisan? Sen bitta shaharni o'zingga da'vo qilasan, xolos. Alaysali mulki Misr. Ya'ni mana shu Misrning mulki meniki emasmi? Deb o'zini o'sha yerdagi eng katta xudo deb da'vo qiladi. Alloh esa butun yer osmonlardagi bo'lgan narsalarni boshqarib turuvchi un robbisidir deb aytyapti. Shunda Fir'aun aytdiki, qala liman hawlahu la tastami'un. Atrofida bo'lgan odamlarga, ayollarga aytdiki, eshitasizlarmi, nima deyapti bu dedi. Nima deyapti o'zi bu dedi. Ya'ni Musa alayhissalomni pastga urib, go'yinki ularning qalbiga Musa alayhissalom aytayotgan gap o'rnashib qolmasin. Mana shu maqsadda muomala qilib gapiryapti, munozara qilyapti. Musa alayhissalom gapdan qolmadi. Izidan aytdiki, qol robbukum robbu abaikum avvalin. O'zot sizlarni ham, sizlarning avvalgi ota bobolaringizni ham robbisidir dedi. Alloh taolo yer va osmonlarning egasi, ichida bo'lgan narsalarning egasi sizlarni ham ota bobolaringizni ham robbisidir dedi. Chunki Fir'aun atrofida bo'lganlar shunaqa tasavvur dedi. Bu xudolik meros olinadigan narsa deb. Fir'aunning ota bobosi bo'lgan, ular ham o'shandek xudo bo'lib kelgan. O'shalardan meros olib Fir'aunga ham qolgandik. Ular shunday tasavvur dedi. Musa alayhissalom ayni shu narsani urib aytdiki, "O Alloh taolo sizlarni ham sizlarni ota bobolaringizda ham robbisidir" dedi. Demak, sizlarga hech qanaqangi bu xudolik meros bilan keladigan narsa emas dedi. U quruq sizlar o'zingizlarga da'vo qilayotgan da'vodan boshqa narsa emas bu narsa dedi. Fir'aun g'azablana boshladi. Aytdiki, "Qola inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun." Sizlarga yuborilgan bu elchi jin nima deb? U aytayotgan gaplar bu oqil bo'lgan odamni gapi emas-ku bu dedi. U odamlarni shunday qilib chalg'itmoqchi Musa alayhissalomni aytayotgan gaplaridan. Negaki haq aytiladigan bo'lsa, agar insonning qalbi boshqa narsa bilan, shubhalar bilan o'ralmagan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri qalbga ta'sir qiladi. Bu o'z-o'zidan asoratni qoldirmasdan qo'ymaydi. Fir'aun esa bu narsani xohlamayapti. Odamlarni qalbida Musa alayhissalom aytayotgan gap o'z ta'sirini qoldirmasligini istayapti. Shundan aytib o'tdiki, bu sizlarga elchiman deb kelgan odam jinni nima dedi? G'irt jinni ekani bu dedi. Shunda Musa alayhissalom yana aytib o'tdiki, "Qola robbul mashriqi val mag'ribi va ma baynahuma in kuntum ta'qilun." O'zot mashriqu mag'ribni, uni o'rtasida bo'lgan barcha narsalarning robbisidir. Aql yuritib ko'rmaysizlarmi dedi. O'zot quyoshni chiqaryapti, quyoshni botiryapti. Kecha kunduzni o'zi boshqaryapti. Bu Fir'aun nima ish qilyapti? Katta xudoman deyotgan nima karomat ko'rsatyapti? Mana shu narsaga ishora qilib aytdiki, "In kuntum ta'qilun." Aql qilib tafakkur qilib ko'rmaysizlarmi dedi. Aqllaringiz bormi dedi. Bu xudolikni da'vo qilayotgan nima ish qilyapti? Alloh taolo sizlarga quyoshni chiqarib botirib yuzadi. Quyosh chiqishi botishligi Allohning izni bilan bo'ladi. Uni o'rtasidagi barcha bo'lgan narsalar hammasi Alloh taolaning izni bilan yuradi deb ularga aytib o'tdi. Shunda Fir'aun yana ham jumbushga kelib aytdiki, "Qala la in ittakhadta ilahan ghayri la aj'alannaka minal masjunin." Agar sen mabodo mendan boshqa xudoni qilib oladigan bo'lsang, mendan boshqa xudo bor deb e'tiqod qiladigan bo'lsang, o'shanga sig'inadigan bo'lsang, o'shani bu yerda gapiradigan bo'lsang, seni qamab tashlayman, zindon band qilaman dedi. Demak, Fir'aun hujjat tomonidan bas kela olmadi. Musa alayhissalom aytayotgan gaplar aql yuritmaysizlarmi, tafakkur qilmaysizlarmi, ishonmaysizlarmi deb turib, u kishi aytayotgan gaplarni, keltirayotgan hujjatlarni ortidan ularni mana shunday qilishlikka chorlab turibdi. Fir'aun esa yengilgisi yo'q. Lekin hujjatga barobar ham kela olmayapti. Shundan nima qiladi? Tahdid ko'rdi. Qo'rqitish ko'rdi. Demak, u uni zaifligi edi. Zaif bo'lgan odam shunaqa, hujjatga barobar kela olmagandan keyin zo'ravonlik qiladi. Zo'padillik qiladi. Ayni mana shu uslubni qo'lladi. Agar sen tiyilmas ekansan, bu gapingni to'xtatmas ekansan, mendan boshqa xudo bor deb da'vo qilishingdan tiyilmas ekansan, to'xtamaysan ekan, unda men seni zanjirband qilaman. Jamiyatdan yo'q qilib qo'yaman seni. O'ligingni qamoqda chiritaman. Mana shundek Musa alayhissalomga tahdid qilishlikka o'tdi.
Bu endi har zamonda hamma joylarda ham bo'laveradigan holat. Odamlarni qamash ko'pincha ulardagi bo'lgan hujjatni ro'parasida tura olmasligidan, uni qabul qila olmasligidan ana shunday odamlarni tahdid qiladi. Bu bilan esa boshqalarni qo'rqitadi. Boshqa o'shanday odamlar jur'at qilmasin, o'shanday bo'lgan gaplarni gapirmasin, olib kelmasin. Bu ochiq-oydin ma'lum bo'lgan narsa. Hayotimizda ham bunga o'xshagan narsalarni ko'plab ko'rishimiz mumkin. Musa alayhissalom to'xtamasdan aytdiki, "Qala awalaw ji'tuka bi shay'in mubin." Shuncha hujjat dalillarni keltirayapman, bu narsalarni singdira olmayapsan o'zingga. Bo'lmasa senga ochiq-oydin bo'lgan, shunday ko'zing bilan ko'radigan oddiy bir mo'jizani olib kelmaymi senga dedi. Shunda Firavun aytdiki, "Qala fa'ti bihi in kunta minas sodiqin." Agar sen payg'ambar ekanligimda rostgo'yman demoqchi bo'lsang, unda olib kelgin o'sha aytayotgan narsang dedi. Bo'pti, o'sha o'zingni olib ketishni ko'ramiz dedi. Yuqorida Fir'aun Musa alayhissalomni majnun dedi. Endi esa u kishidan hujjat talab qilyapti yoki mo'jiza talab qilyapti. Paradoks bo'lgan narsa. Odam har narsa qilishi mumkin ekan. Botil ahli, zo'ravon, zolim bo'lgan kimsalar bir holat bo'ladigan bo'lsa, bosayotgan qadamlarini ham o'ylamay qo'yar ekan. Xatti-harakatlarini ham bunday bir kontrol qilolmay qolar ekan. Bu yerda demak o'zini aytgan gaplari bir-biriga zid chiqyapti. Shundan Musa alayhissalom o'sha zahoti yo'q. Tayyor kelganda Alloh taolo bu kishini mo'jizalar bilan qo'llab-quvvatlab yubordi. Shunda fa'alqa asohu fa idha hiya thu'banun mubin. Qo'lda turgan asolarni yerga tashlaganida u rosakam ochiq-oydin ko'rinadigan ilonga aylandi. Shunchaki sehr emas, ilonga aylandi. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Qo'ynidan qo'lini chiqarganida bu qo'li oppoq, shunaqangi chiroyli bo'lgan suratda oppoq bo'lib ko'rindi. Musa alayhissalom o'zi bug'doy rang bo'lgan kimsa. Oppoq emas. Oppoq ko'rinishligi ajib bir suratda bo'ladi. U pes ham emas qo'llari, lekin juda chiroyli bo'lgan oppoq bo'lgan suratda ko'rinadi. Bu ham bir mo'jiza edi. Odatda insonda bunday narsa sodir bo'lmaydi-ku. Bu kishi tashlagan narsa ilonga aylandi, qo'li shunday ko'rindi. Odamlarga nima dedi? Fir'aun aytdiki, "Qala lil malai hawlahu in hada la sahirun alim." Bu dedi, g'irt bir sehrgar ekan-ku bu dedi. Atrofida bo'lgan odamlarga, mala deb atrofida bo'lgan ayollariga aytdiki, "Bu ustakar sehrgar ekan" dedi. Bu juda ham ustakar bo'lgan sehrgar ekan bu deb aytib o'tdi. Odamlar endi ajrata olmaydi-ku. Sehrgar bo'lsa ekan, u narsani sehrmasligini bilsa. Shuning uchun ayollar bilan sehrgar emas. Fir'avnni o'zi ham ajrata olmaydi. Shuning uchun bu kelgan narsani sehr deb o'ylayapti. Odamlar ham shunday ishonib ketyapti. Sehrgarlar asosini tashlab ilonga aylangan paytda ular darrov bilishdi-ku bu sehr emas degani. Lekin atrofidagi bo'lganlar bundan bexabar bo'lganligi uchun sehr deb ishonib ketyapti endi. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famada ta'murun. Bu sehrgar degandan keyin Musa alayhissalom bu yerda kelib nima dedi? Fir'avnga Alloh taoloni eslagin dedi. Allohdan qo'rqqin. Bani Isroilni biz bilan yuborgan dedi. Boshqa narsani u kishi aytgani yo'q. Fir'avn betda bu holatni siyosiylashtiryapti. Siyosiy ayblov e'lon qilyapti. Aytdiki, "Yuridu an yukhrijakum min ardikum." Bu sizlarni yeringizdan chiqarib yubormoqchi dedi. Musa alayhissalom u to'g'risida bir og'iz ham aytgani yo'q. Balki Bani Isroilga ruxsat bergin, biz bilan ketsin dedi. Bani Isroilni aytdi. Lekin Fir'avn boshqa tomonga yo'naltirdi gapdi. Odamlarni atrofidagi bo'lgan ayollarni, amaldorlarni Musa alayhissalomga qarshi gijgijlashga, qarshi qo'zg'ashga harakat qildi. Aytdiki, sizlarni sehri bilan dedi, ha, sehrgar dedi, ha, ular ham haqiqatan sehrgar ekan deb tushungandan keyin bu mana shunaqangi sehr qilish bilan sizlarni bu yerdan chiqarib yubormoqchi dedi. E'tibor qilinglar, ogoh bo'linglar dedi. Ogohlik davr talabi degandek, demak ogoh bo'linglar deb ularni ogohlantiryapti. Demak bu narsalar eskidan tarixdan bor ekan. Mana shunday muomala qilishlar, haq egalariga, dindor bo'lgan odamlarga muomala qilinishligi bor ekan shunday. Bu Fir'avndan meros qilgan ekan. Balki Fir'avndan oldin ham shunga o'xshagan holatlar bo'lgan. Hamma payg'ambarlarda bor. Chunki Fir'avnga kelgan shayton avvalgi o'sha payg'ambarlarning qavmlariga ham, o'sha yerdagi bo'lgan amaldorlarga ham kelgan. Bular ham xuddi shunday uslublarni qo'llashgan. Bu yerda Alloh taolo bizga Fir'avnni qo'llagan uslubini ochiq-oydin bo'lgan suratda bayon qilib beryapti. Famada ta'murun. Nima deb maslahat berasizlar? Men nimaga buyurasizlar dedi. Go'yanki Fir'avn
doim xalqni yoki odamlarni maslahati bilan ish qilgandik. Buyruq qilib o'rganib qolgan-ku. Lekin bu yerda ularni e'tibordan jalb qilishlik uchun nima deb aytasizlar? Nima qilaylik? Nima qilsak yaxshi bo'ladi bunga? Nima qilsak bundan qutulamiz, deylamiz deb turib maslahatchilariga gap tashlayapti. Ular aytishdiki, qalu arjih va qahu va ba'at fil madaini hashirin. Bunga ham akasiga ham bir muhlat bergan. Bularni darrov qamab yoki o'ltirib tashlamaylikda. Qani ko'raylik. Bir muhlat beringda shaharlarga odamlarni yuboring. Sizga hamma joydan juda ham mohir bo'lgan sehrlarni olib kelishadi dedi. Ha, demak bu ko'rsatayotgan sehr ekan. Bizda qancha sehrgarlar bor. Ana o'shuncha sehrgarlarni olib kelaylik. Ana o'sha sehrgarlar bular bilan bir talashsinchi ko'ramiz. Bularni holati nima bo'lar ekan? Deb ular ham ishonyapti. Bu sehr haqiqatan biz sehrgarlardan kelsak bizdagilar ko'p ham kuchli. Bularni yengadi deb ular Fir'avnga maslahat berdi. Fir'avn ham bunga rozi bo'ldi. Chunki boshqa oyatda buni tafsiloti bilan keladi. Fajmi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. Ana endi sehrgarlar ma'lum bir kun va'dalashilgan paytga kelishdi. Hamma tomondan sehrgarlar keldi. Hamma shaharlardan mohir bo'lgan, juda ham usta bo'lgan sehrgarlar, chunki Fir'avn xalqni sehr bilan boshqarardi. Sehrgarlar orqali boshqarardi. Odamlarni sehrgarlar orqali qo'rqitib, ularni mana shunday ushlab turardi. O'sha sehrgarlar ularga qo'l kelardi. Ana undan keyin vaqila linnasi hal antum mujtami'un. Sehrgarlar kelgandan keyin endi bu katta tomosha bo'ladi. Bular o'sha sehrgarlar yutishligiga to'liq ishonishyapti. Fir'avn ham, uni ayollari ham. Shuning uchun endi nima kerak? Qo'llab-quvvatlovchi kerak. Balishchiklar kerak unda aytganimizda. Qo'llab-quvvatlovchilar kerak. Vaqila linnasi hal antum mujtami'un. Odamlarga ham e'lon qilishdi. Katta bir joyga yig'ilamiz, mana bundek bahslashuv, bellashuv bo'ladi. Sizlar kelasizlarmi, sizlar ham kelasizlarmi deb odamlarga qiziqtirish suratda kelinglar, kelinglar deb odamlarni chaqirib o'sha joyga to'playapti. To'yinki Musa alayhisalomga o'xshagan yutkizadigan bo'lsa, o'shunga o'xshagan birontasi chiqib turib, unga qarshi gapirmasin, bironta da'voni ko'tarib chiqmasin, xalq o'zi uni ila bartaraf qilib qo'yadi. Ba'zan bo'ladi-ku, musulmon bo'lgan odam biron narsa gapni aytib qo'yadigan bo'lsa, xalq uni talab qo'yadi. U haqiqatda haqda bo'lishi mumkin. Lekin xalq uni bilmaganligidan, haqiqatni anglab yetmaganligidan, u musulmon odam gapirgan to'g'ri gapini ham xalq o'zi uni qoralab tashlaydi. Shariatga to'g'ri kelgan, shariatdek bo'lgan gapni gapirgan taqdirda ham xalq uni qoralab tashlaydi. Mana shuning uchun xalq kerak. Shundan bu yerda aytildiki, sizlar to'planasizlarmi o'sha yerga dedi. La'allana nattabi'u as-sahrata in kanuhumul ghalibin. Agar endi o'sha sehrgarlar haqiqatan g'olib bo'ladigan bo'lsa, biz unda ularga ergashamizda keyin dedi. Sehrgarlarni gapini gap deb olamiz dedi. Demak, sehrgarlarni aytgan gapidan chiqmaymiz. O'shalarga itoat qilamiz, o'shalarga ergashamiz deb odamlarni targ'ib qilib, go'yinki bular aytib o'tganimizdek ishonishdi, sehrgarlar g'olib bo'ladi. Demak, sehrgarlar g'olib bo'lgandan keyin tamom, bu tak tugidan yo'qoladi. Bularni ishi odamlarning o'rtasida so'nadi. Ha, shu bilan birga bulardan qutulamiz dedi. Dinni yo'qotamiz dedi. Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la'ajran in kunna nahnu ghalibin. Har tarafdan kelgan sehrgarlar Fir'avnga aytyapti. Biz agar yutadigan bo'lsak, bizga qanaqa mukofot bo'ladi dedi. Fir'avnning oldiga kelganlar xalqni g'ami yo'q ularda. Ular cho'ntagini g'ami bor xolos. Qanday bizga obro' berasan, qanday mansab berasan bizga? Qanday mablag' berasan, qanday boylik berasan? Qanday bo'ladi agar yutadigan bo'lsak? Ular pul uchun turgan odamlar, mansab obro' uchun turgan odamlar. Ana o'shalardan podsholar foydalanar ekan. Fir'avn ham ularga va'da berdi. Aytki qoni na'am, ha dedi. Bor, albatta mukofot bor sizlarga dedi. Sizlarga mansablar, obro'lar beramiz. Va innakum idallam minal muqarrabin. Sizlar bizga yaqin odamlar bo'lasiz, yaqinlarimizga aylanasizlar. Atrofimizda yurasizlar. Birga bo'lamiz. Qo'llab-quvvatlaymiz sizlarni deb podshoh ularni ko'p va'dalar bilan qo'llab-quvvatladi. Maqsad, demak, podshoh ham ishonadi ular yutishligiga. Ular ham o'zlari ham ishonyapti. Yutadigan bo'lsak bizga nimalar bo'ladi, nimalar berasan deb dunyo narsasini so'ragandi. Podshoh ham ularni qo'llab-quvvatlab ma'qul deb aytdi. Xotirjam bo'linglar. Sizlarga beradigan narsamiz mukofot ham beriladi,
yana sizlardan o'zimizga yaqin odamlarni, ayon maslahatchilarni ham qilib olamiz dedi. Bizga ishlaysizlar dedi. Xalqni birgalikda boshqaramiz. O'zi oldin ham shunday edi, lekin ular uzoqroq ekanda. Endi ularni yana ham yaqinlashtirib olib turib, xalqni bevosita o'shalar orqali boshqarish. Endi katta bir o'rtada bellashuv bo'ladigan bo'lsa, bellashuvda, munozaralarda bu podshohni sehrgarlar g'olib bo'ladigan bo'lsa, odamlarning o'rtasida obro' hurmatini qiladiganlar ko'payib ketadi-ku endi. Yana o'shunday bo'lgan paytida podshoh bular orqali xalqni boshqarishlik oson bo'ladi. Nima demoqchi bo'ladigan bo'lsa, o'shalar orqali yetkizib yuboradigan bo'ladi. Demak, bular podshohni go'yanki ishlatadigan bir matosiga aylanib qoladi. Demak, Alloh taolo bu narsalarni bizga bejiz bayon qilayotgani yo'q. Demak, inson o'ylash kerak. Haq bilan nohaqlikning o'rtasiga tushayotgan odam agar musulmon bo'ladigan bo'lsa, oxiratini o'ylash kerak, hisob-kitobini o'ylash kerak. Nima buni oqibati? Alloh taolo bizga qanday uqubat berishi mumkin? Bu narsalar haqida inson tafakkur qilish kerak ekan. Agar iymon bo'ladigan bo'lsa, bunga yo'l qo'ymaydi. Iymon bo'ladigan bo'lsa, ana unday matoga aylanishligini istamaydi, uni xohlamaydi ham. Lekin podshohlar, boshqalar o'shanday bo'lishini istashar ekan, o'shanday qilishlikni xohlashar ekan. Podshoh ularga va'da berdi. Ana undan keyin Musa alayhisalom bilan sehrgarlarning o'rtasida bellashuv boshlanadi. Uni oqibati esa mana Toha surasida biz aytib o'tgandik, sehrgarlarning musulmon bo'lishi bilan tugaydi. Negaki ular haqni ko'radi, haqni biladi. Haq ularning qalbiga o'rnashgandan keyin boshqa har qanaqangi bular obro' so'rashdi, martaba so'rashdi, mablag' so'rashdi, mol dunyo so'rashdi, bu narsalarni birontasiga qiyo ham qarab qo'ymaydi. Negaki qalbida iymon o'rnashib qolgan bo'ladi. Hech narsani bu ularga shu berilgan iymondan badal qilib istashmaydi. Shundan hattoki sizlarni o'ldiramiz, juda ham yomon bo'lgan suratda, og'ir bo'lgan suratda o'ldiramiz desa ham qo'lingdan kelganini qilgin deb ular hattoki Fir'avnga quloq ham solmadi, unga e'tibor ham qilishmadi. Uni qo'rqituvlariga qarab ham qo'yishmadi. Iymon ana shunday ularning qalbiga o'rnashib bordi. Bu narsalarni Toha surasida aytib o'tganidik, mana bu yerda ham biroz tafsilot bilan berib o'tadi inshaalloh. Kelgusi darsimizda bu mavzularga ham to'xtalib o'tamiz. Demak, Qur'oni Karim Alloh taolo tomonidan kelgan risolat. Bu insonlarga hayotda qanday yashashligini o'rgatadi. Nima narsalarga e'tibor berish kerak, nima narsalarda e'tibordan qochirmaslik kerak. Qaysi narsalarga inson qattiq berilib, u narsani qilish kerak. Qaysi narsalardan esa ogoh bo'lish kerak. Mana shu narsani Alloh taolo biz musulmonlarga bayon qilib o'tyapti. Aks holatda qiyomat bor, hisob-kitob bor. Alloh taolo u yerda har bir kimsani alohida-alohida hisob-kitobini qiladi. Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin. Xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Alloh taolo bu kalomini yaxshiroq o'qib o'rganishlikni hammalarimizga muvaffaq qilsin. Qo'limizdan kelganicha Alloh taolo aytgan yo'llanma bergan narsalarga amal qilishga intilaylik, harakat qilaylik. Buni mukofotini mana Fir'aun o'ziga xizmat qiladiganlarga mukofotni va'da qilyapti-yu, dunyolik bo'lsa ham. Lekin Alloh taolo Qur'onga, o'zining kalomiga amal qiladigan, o'rganib uni o'zi hayotda tatbiq qiladigan kimsalarga albatta va'da qilmaydi mukofotlarni qilgan. Buni mukofoti jannat bo'ladi. Alloh taolaning roziligi bo'ladi. Alloh taolaning rahmatiga erish. Gunohlarni mag'firat qilinishligi dunyoda ham oxiratda ham. Mana shundayki Alloh taolo juda ham ko'plab mukofotlarni va'da qiladi. Alloh taolo o'ziga yaqin bandalardan qilmaydimi? Qiladi. Alloh taolo suyadi, yaxshi ko'radi, ko'p ne'matlar bilan siylaydi. Alloh taoloning e'tiborida bo'ladi. Demak, bu haq egalariga Alloh taolo tomonidan bo'ladigan mukofotlar, va'dalar. Botil bo'lgan tomonga ham podshohlar tomonidan beriladigan va'dalar ko'p ekan. Lekin ikkalasining o'rtasini taqqoslab bo'lmaydi. Negaki ular o'tkinchi bo'lgan narsa. Inson hatto haqni tanib qolganda ham unasalarga qiyo ham boqmas ekan. Lekin oxirat bu insonning haqiqiy hayoti bo'ladi. Unda beriladigan mukofotlar bu dunyodagiga barobar qilinmaydi. Hattoki mana hadislarda ham aytib o'tiladi, insonni jannatiga bir qamchidek bo'lgan, bir qarichdek bo'lgan yeri dunyoyu ichidagi bo'lgan narsalardan ko'ra, ya'ni hamma narsadan ko'ra yaxshiroq bo'ladi degan. Bir qarich yeri yoki bir qamchi turgan joyi deydi. Bir qamchidek bo'lgan joyi deydi. Ana endi o'zingizlar tafakkur qilib ko'ringlar, jannatda insonga qanchalik ulkan joylar beriladi. U joylarda beriladigan mukofotlar bo'lsa, ne'matlar bo'lsa, ularning esa son-sanog'i yo'qdir. Ana o'shandek inson o'z uchunla yashamasin, balki boshqalar uchun ham qayg'ursin, ularga to'g'ri yo'llarni ko'rsatishlikka harakat qilsin. Mani subhanakallohumma va bihamdik
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته